Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi mijozimiz Turkiston Avenue loyihasidan xonadon xarid qildilar. Jahongir ukamiz, tabriklayman. Qutlug' bo'lsin, xayrli bo'lsin. Shartnomasi. Narxlar ma'qulmi, yaxshi keldimi? Rahmat, yaxshi, narxlar chiroyli bo'ldi. Xudo xohlasa, yaxshi niyat qilganlarga, boshqalarga ham nasib qilsin. Iloyim xayrli bo'lsin. Oz bo'lsa, bizni bonusli sertifikatlarimiz bor. Allight kompaniyasidan 5 foizli chegirmali sertifikat, bemalol texnikalar olsangiz bo'ladi. Keyin Turkiston mebellar magazinidan 5 foizli chegirma. Undan ham mebellar olsangiz bo'ladi. Keyin Domstroydan 5, 30 va 3 foizli katta-katta chegirmalar bor. Domstroyga kirib, bemalol uyingizni remontiga mahsulotlar olsangiz bo'ladi va o'zimizni kompaniyadan ham oz bo'lsa sovg'amiz. Qutlug' bo'lsin, xayrli bo'lsin. Rahmat. Qolgan mijozlarimizni ham sotuv ofislarimizda kutib qolamiz. Bemalol kelib, xonadon xarid qilishlari mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.